Shu oddiy bola shumikin a? Блин, xo'p deydi. Yo, boshqa. Hangama qilaylik, bo'ldimi, tugadimi? Ha, shunday hangoma qilaylik, to'g'ri aytasiz. Hangoma qilaylik o'zimiz. Qo'ying, yaxshi hangamalardan boshlaylik-da muzikani bir 100 ichib beraylik-da oldin. Shuni ayting. Boshqa narsa qo'y, qo'shiq qo'ysam. Chiroyli, men sizda gapim bor edi. Nima bo'ldi narg'i chiroylida ham gap bor, ikkovida ham. Qaysi biri gapirishdi bilmay qoldim. Yo'q, galma-galdan gapiravering. Galma-galdan gapiravering, joningizdan aylanay. Sekin-sekin gaplashaveramiz. Qo'rqib ham qoldim shuncha gap gapirgansiz. Qoqindi? Chonimi yomon ekanmi? Voy. Shunday Ali akani sevib qoldim men. Oh, bila yo'q. Ali akani sevmasliging lojim yo'q edi, bilasizmi, o'zi boshida sevib qoldingiz. Ali aka xuddi o'zimga o'xshagan bo'rza ekanda. Yo'q, men to'g'risi gap kecha ko'chaga chiqqan bola onasi hali og'zimdan Ali aka ketmagan. Topildi. Sizni sevgilingiz topildi. Meniki o'tiribdi. Sizniki lekin ko'rinmayapti-da, ko'rdingizmi? Aka, men hamma joyda men baxtimni topib ketganman, jonim, asalim. Voy, mani shevam tanishmi? Dalbayob sening shevasiga o'xshatib gapiryapti. Ha, qo'ying, o'qimang, bitib bu yoqqa chiqarib qo'ying, anovda o'qimay tan qilib qo'yishdi iloji yo'qmi? O'qimay tan qilib qo'yishding iloji yo'q. Vignet qilib yuborish kerak. Kim u? O'shani 6746ni cholda deydi. Hammasini vignet. Ey, chol bo'lsa ham zato sanikidagi turmaydigan qo'toq emas, uni qo'tog'i turadi Ali akaniki. Rosa turadi, rosa sikadi. Senga o'xshab qulog'ingga tiqaman demaydi zato. Ana ketdi, zabrokirovka bo'lib ketdi bitta. Ana 46 uxlandi endi. Bir-birga. Bala. Asta Tug'ildi, erkaklar vasilyat o'zi yaxshi bo'ldi shu blok bo'lib ketgan. Tug'ildi, o'ldi. Nima bo'ldi deydi-ku. Tug'ildi, o'ldi deydi-ku. Lekin Ali aka, rosa maza qildim. Ali akani sevgilisini ham bir ko'rsatib qo'ying. Sog'inib qolyapti Ali aka. Chonimini ko'rib qoldim. Endi haligi bundoq qilib nima dedi? Aytadi, qizitib turuvdim. Tapchkamni. Ko'z tegadi Ali akani sevgilisini hamma ham ko'ra olmaydi. Ha, ko'p qarama jonim. Men ko'zim yumib turaman, ko'rmay turaman. Shu qaramay turguncha вообще-то Ali akani o'zi ko'rsa bo'ldi. Qarama jonim, yo'q, bari qarama. Ali akani sevgilisi. Biz baxtimizga ko'z tegadi, jonim qarab. Ali akani sevgilisini ko'rish ham hammaga emas-da. Biz baxtimizga ko'z tegadi, jonim qarama. Qo'lingni uchini ham ko'rsatma. Joningizga jonim dig'i-dig'i. Siz sevgilim aytaman, Ali akani ham sizni ham vignet qilib beradi. Voy, qilaversin. Ali aka menga, men sizga podpiska tashlaganman, lichkada gaplashamiz. Damingni olsan shu yerga. Ha, sen baribir bu yerda qizimaydi lekin u yoqda. Negativchilarni tilaylarni o'zi sizning gaplaringizdan eshitdi. Oddiy bola to'g'risi hamda nima men anim osiladi. Bilaman anim shirinligini. Voy, ular aytadi. Qaragin, bir narsa so'rayman-da. Bibisora kim 60? Bibisora? Bilmaymiz uni. Nima deb yozibdi u Bibisora? Yo, tepada o'tiribdimi? Biladigan odam Bibisora 60 kim? Ha, rostdan ham yarashmabdi. Ali imijingizga ko'rinishingizdan taqvoli odamga o'xshaysiz. Bibisora. Cho'rni qilib qo'ygan hamma xohlasam yo'q. Qayda yozyapti u? Bizlarga ko'ringan yo'q lekin. Sizga ko'rinmaydi aka, men lichkam yozgandan keyin. Bibisora bu yoqda turgan bo'lsangiz, qanaqa qizsiz, qanaqasiz bilmadim. Voy, oddiy bola o'shani yaxshi. Rosa topib gapirar ekansiz gaplaringizni. Nima bo'lyapti? Bormi og'riq? Sizda nechta? Menda ikkita. Nima? Menda ikkita. Sizda nechta? Hozir qaysi gapga ответ bo'ldi hozir? Ikkita chiziqqa. Og'riq bormi degan. Qanaqa ikkita chiziq? Tavba qildim. Ikkita chiziq yo'q hali. Ikkita chiziq Ali aka bilan ko'rishganimdan keyin bo'ladi. Natijasi bo'ladi-da u. Ali aka masofadan haydab qo'ymang ishqilib. Yo'q, men masofadan uradigan bola emas aka. Sevgilim efir qotyapti. Sevgilim qo'ying.